Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun dastlabkimiz ham yetib keldi. Lenovo Legion Go. Windows 11 operatsion sistemi. Kompyuterda eng oxirgi sistemasi. Buni men internetdan zakaz qildim. Ancha-muncha programmalar o'rnatdim. Buni birma-bir obzor qilaman hali. Yangicha turdagi qurilma ekan. Bu apparatning eng zo'r tomoni mana bu mishkani qaranglar. Ajralar ekan. Uskunadan ajraydigan. 65 watt zaryadga Windows 11 operatsion sistemi.